O'rganib qolgan, so'kinmasa o'lib qoladi u. Arzimagan narsaga buvisi achasi qolmaydi, so'kinadi. Shuning uchun Luqmon Hakim aytganlarki, mana nonni deydilar, katta tishlaver deydilar. Rosa borsa tiqilib o'lasan deydilar. Bu hech nima emas bu. Lekin gapni katta gapirma deydi. Odatda tasbih 33 talik bo'lsa, tishingiz 32 ta bo'lsa, bitta toshdan qo'shib beradi. Mana 33 ta qilib olasan shuni deydi. To'kib yuboradi полный o'sha buvisidan kelgan og'zingizni. Mani pulimga ichalmaysiz ham, chekalmaysiz ham. Birinchidan bu avvalo. Lekin o'ldirsin, birovga tizzalamaslik kerak. Allohga va ota-onaga. Ota-onaga tizzalab, kerak bo'lsa oyog'ini o'psa, стоит bular, arziydi bunga. Agar ering qo'ymasa, men seni talaq qo'yaman dirmish ukasini xotiniga. Ezalak, qana odamsan sen, o'shunaqa odam? Qora mashina minib tonirovka tortgan odamni Xudo berdi, tamom. U kishim dunyoda bittalar, ba'dilar yo'q u kishim uchun. Qani qonun ko'tarsa, mana shu bardachoyga solib qo'ysanglar bolachani. G'ashingiz keladi, qilayotgan qilig'iga.